Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun biz Ashur akani oldilariga keldik. Samarqand shahrida. Mana shunday ona bola echkilar sotiladi. Ashurboni mana hozir uylariga kelib echkilarni videosini boshladik. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlar Ashur akani telefon raqamlari, kimga agar kerak bo'lsa. Fayzullo shu odam. Ha, ikkinchi ismlari Fayzullo. Birinchi ismlari Ashur aka. Fayzullo bor deyapti. Fayzullo bo. Bilib gapir. Mana bu echkilar qanday? Mana bu hozir tug'ibdi. Mana hozir Birinchi qorinada. Birinchi qorin, ha? Nechi pul bu, Ashur aka? Ya olaydi, syomka qil, so'ng gap narxini qo'yadi. Ha. Mana Xo'p. bu onasi 4 litr deyapti. Anavi, ha? Ha, bu ham bo'g'oz, baqtar. Bu takami bu yo urg'ochimi? Ya Bu? bu ham ona bola, birinchi Bu ham qorinda ona bola. bu, ha. Bu Bu bo'g'oz, u yotgan bo'g'oz. Ma, berka, bak bak. Mana Mana onasi. keladi. Mana onasi turibdi mana shu yerda. Yangi tug'gan enasida. Ha, mana. Bunisi ona bola, bu hozir tug'gan. Bak. Shuni oyisi mana mana shu. Mana belka. Mana bu ham to'q bo'g'oz. Parodalari qanday endi? Bu Chexskiy alpin. Chexskiy alpin. Mana. Chexskiy alpin. Bu zanin paroda. Bunisi zanin, ha? Toza 100%. Mana bu alpin. Bunisi alpin. Takami bu? Bu Musuyana mana. Bu takami? Ha, bu takası. Ha, Mursiyanaga qo'ydingiz. Bu Mursiyana nechi pul? Bu Musuyana gram. Sut beradimi bu? Ve bo'g'oz mana shundan qochgan. Ha, bo'g'oz, ha. Ha. Bu ona balachi. Bu ona bala 2 litre beradi mana ikkita bala. Ikkita balasi bor, 2 litr berar ekan. Nechi pul bu, Ashur aka? Buni 5 million beraman. Bu 5 million. Ballari qanday? Urg'ochi Urg'ochi ikkalasi. ikkovi ham. Ha. Ikkovi ham urg'ochi. Mana shu echkilar sotiladi Samarqandda. Shahar. Samarqand shahrida dastavka nimalari ham bor. Telefon qilib murojaat qilsanglar, yo'li uzoq yo'ldan bo'lsa, mana gaplashib, kelishib Bunga aloqaga chiqadi. Telefon raqamlar yozib qoldiramiz. Mana shunday Mursiyana echkilari ham bor mana. Bu Grand Musuyana bu 4 litre bergan tug'ganda. Aha. Parvati. Mana mana shu echkilari ko'rishingiz mumkin. Hozir yana boshqa echkilarni ko'rsatib o'tamiz. Shu aka, mana bu ikkinchi echkilari, mana ikkinchi tomonlarida. Bo'g'ozlari. Bular hammasi bo'g'izmi? Bo'g'oz bular. Birinchi qorin, ikkinchi qorin. Birinchi qorin. Mana bu ham ikkinchi. Bu zanin paroda, oq paroda. Zanin bular. Mana u shoxlichi? Alpin bu. Alpin. Sut beradi. Shoxlik hozir ham sut beradi bu. Ular narxi nechi puldan? Buni balasi mana takada hozir. Qani? Mana umi? Mana balasi. Balasi shu. Ha. Mana bolalari ham bor ekan mana. Bular bo'g'oz, sutlik mana. Hozir bu yerda qaysi biri sut beradi? Mana shoxligi beradi, unisi bo'g'oz mana. Ha, bunisi bo'g'iz, ha? Uni balasi mana bu oq mana. Emib yuribdi, 2 litr sog'ami. Bo'ldi, mana kimga kerak bo'lsa telefon raqamlari bor. Telefon qilasizlar, mana sutlisi bor, takasi bor, nima kerak bo'lsa echki masalasida har xil parodalari bor. Jonivorlar mana kimga kerak bo'lsa ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qilinglar. Ashur akani telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Ismlari ikkita, Fayzullo Ashur. Ha, Fayzullo. Ikkinchi ismlari Fayzullo. Telefon qilaveringlar. Qo'ldan kelgancha mana echkilarni ko'rsatib o'tamiz.